Mana lagerlar tepasini tilib berishi bilan 85 mingdan olingan. Assalomu alaykum ahli YouTube, hurmatli obunachilar. Bugungi videomiz polqoqish haqida bo'ladi. Shular haqida ochiq-oydin yoritib berishga harakat qilamiz. Narxlari nechta qayga ketadi? Mana shu ayvonni polini qoqamiz. Yani u ustakamiz ishlayapti. Original pastonik. Lagalarni uringa otib birinchisini qo'yib oldik. Mana. U nari tomonga ham qo'ydik mana. Endi mana stoykalardan o'tish maqsadida mana devorimizdagi zazur ozroq kichkina ekan. Shunga devorni o'yib ichkariga 10 santimetr, 15 santimetr kirgizyapmiz. Lagani umumini. Lagalarimiz terakdan mana tildirilgan. Lagalarimiz lagalarimiz 4,5 metrli 85 mingdan olingan. İçide pol 10 naşe degan qilib pul berishgan. Tekis dolisi polimiz tekis chiqadi. Narxlari, polqoqish narxlari 30 ming so'mdan bo'lyapti. Mana kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 9 ga, 9 ni 40 ga 4,5 joy. 15 dona lagi ketyapti. Ah, hurmatli obunachilar. Lagerlar o'rnatib oldik. Bu tomonni mana 4 metrli polimizda qo'yyapmiz mana. Shplinta voy pol. Mana ko'rishingizlar mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz. Pollar 53 mingdan olingan. Shplinta voy bir-biriga kiradi. Kattami kichinami xonalarga ham qoqib olamiz. Bu ekanom tomoniki tagidan sovuq chiqmaydi. Tagidan sovuq chiqmaydi mana. Oralari ochilmaydi.